Avvalambor barcha barchalarga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Oybek Ashurov. Do'stlar, bugungi video roligimiz mana ko'rib turganingizdek zamonaviy uylarimizdan biri bo'ladi. Hozir biz bu uyni ichlariga kirib ko'rdik. Bu uyni proyekti juda ham chiroyli chiqqan ekan. Buni sizlarga ham taqdim etishga harakat qilamiz. Qo'ldan kelgancha albatta. Videoni boshlashdan oldin albatta like tugmasini bosib qo'yinglar va kanalga obuna bo'lmaganlar, podsetsa tugmasini bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yishingiz mumkin. Qani bo'lmasa unda birgalikda ushbu uyimizni tomosha qilamiz. Ket. Mana qadrli do'stlar, ushbu uyimizni hozir sizlarga proyektini ko'rsatamiz deb aytdik. Mana hozir bu uyimizni proyektini mana birinchi hovlidan ko'rinishini birinchi mana umumiy ko'rinishini bir ko'rib olamiz. Mana ko'rib turganingizdek, bu bir etaj qilib qilingan. Albatta, bu podvalli bo'lgan. Buni ustiga ikkinchi etaj qilsa ham bo'laveradi va keyinchalik mana hozir bu bir etaj qilingan. Buni ustiga albatta ikkinchi etajni qursangiz ham bo'laveradi. Mana podvalli qilib qurilgan. Mana ko'rib turganingizdek, mana ikki yonida bunday arkali, bunday yumaloq qilib chiqarilgan va mana o'rtadan kirish joyi qilib qurilgan ekan mana. Mana tomlari o'sha cherepitsadan qilingan. Hali eshik deraza hali o'rnatilmagan. Bu uyimiz shu yaqin kunlarda shu mashg'ulotga keldi. Hali iloji bo'lsa, bu uyni bitgandan keyin ham videorolik qilib chiqarishga harakat qilamiz. Bu hozir mana shu holatdagisini bir sizlarga bu uyni proyekti bilan tanishtirib o'tsak. Mana ko'rinishi, hovlidan ko'rinishi bu. Mana o'rtadan o'sha bu uyga kirib chiqish yo'lini ko'rishingiz mumkin. Mana shu to'g'ridagi eshikdan ushbu uyimizga kirib chiqib kiriladigan joy tashlab ketilgan va mana bu tomonda, mana bu tomonda darvoza xonaga joy tashlab ketilgan. Mana shu yerdan darvoza xona bo'ladi va buni ham usti yopiladi va bu yerda o'sha avtomashinalaringizni navez qilib bu yerda ham yopiladi keyinchalik. Hozir mana uyimizni ichkaridagi xonalarini ko'rib chiqamiz mana. Hop, sekin kirib boramiz. Mana ko'rib turganingizdek, tepasi mana shunday qilingan. Mana bu yerga eshik qo'yilar ekan, mana bu yerga o'sha akfa eshiklardan o'rnatiladi bu yerlarga albatta. Xo'p, mana uyimizga kiraverishda, mana bu yerda kirganingizda mana bu yerda hop, joy tashlab ketilgan ekan bu yerda. Mana pol qilish uchun mana pollik algilarni ham olib kelib qo'yishgan ekan. Ha, bu yerda o'sha mana garderob uchun joy tashlab ketilgan. Bu yerda razmerini necha deyishdi, bu razmerini 3ga 4 razmerda o'sha garderob tashlab ketilgan ekan bu yerga mana. Va mana bu eshikdan kirganda mana shu o'sha oyoq kiyimlarni, kiyim kechaklarni mana shu yerga ilib, hop, keyin bu yoqqa o'sha uyga kiriladigan joy tashlab ketilgan. Mana bu yerdan kirib chiqqaningizda mana koridorga duch kelasiz ekan mana. Koridor, koridorni razmerini ham hozir aytaman. Xo'p, mana koridorni uzunligi 8 ga 2.30 tashlangan ekan. Mana buni koridorimiz. Bu tomonda ham mana koridor kelganda va mana bu tomonda ham koridor bo'lgan u xonaga kirish uchun. Mana koridorimiz mashg'ulotda bo'lgan. Hali patologlar qilinmagan, mana pastlari o'sha beton kuyib qo'yilgan va buni ustidan o'sha hozirga chiqayotgan yangi o'sha pollardan qilinadi. Albatta, buni tagiga o'sha to'klib pol ham qilinadigan. To'klib pol bo'ladi bu yerlar albatta. Xo'p, endi mana mana shu tashqaridan kirganimizda birinchi bo'lib mana o'ng qo'ldan boshlaylik. Mana o'ng qo'lga qarab yuradigan bo'lsangiz, birinchi bo'lib mana o'ng qo'ldagi
xonaga duch kelasiz. Xo'p, mana mana shu xonamizni ko'rinishini bir ko'rib olsak. Mana xona mana shu holatda tashlangan ekan. Bu xona ham mana juda ham katta va keng shinam xonalarimizdan biri. Mana ko'rib turganingizdek 3 ta deraza tashlangan va derazalarni atrofimda aylana qilib qilingan. Xo'p, razmeriga keladigan bo'lsak, bu yerda razmeri 7 ga 5 razmerda bo'lgan ekan. Mana shu xonamizning razmeri juda ham katta va keng tashlangan. Menimcha bu shu mehmonxonaga mo'ljallangan xonalarimizdan biri ekan mana. Xo'p, bu xonadan chiqib turib, mana yonidagi xonaga kiradigan bo'lsak, mana yonidagi xona sal qorong'iroq ekan. Bo'lsa ham ko'rsatib qo'yaman. Bu yer shu menimcha shu yotoqxonaga mo'ljallangan xona ekan buni. Bu yer shu yotoqxonaga mo'ljallangan. Bu yerda razmeri 3 ga 5 razmerda tashlangan ekan. Mana yotoqxonaga ham joy, mana bu yerda yorug' tushib turish uchun mana deraza ham tashlab ketilgan. Bu esa shu yotoqxonamiz ekan. Xo'p, bu yotoqxonadan chiqib, mana bu tomonga yuradigan bo'lsak, mana bu yerda ham shu koridorcha bo'lganda, bu tomonda yana xonani ko'rishimiz mumkin mana. Bu yer mana o'sha tashqari tomondagi xonamiz, mana tashqarida o'sha ko'cha tomonda derazasi yorug' tushib turish uchun. Xo'p, mana bu xona ham juda ham keng razmerda bo'lgan ekan mana xonamiz. Xo'p, bu xonamiz razmeri 5 ga 5 razmerda bo'lgan ekan. Mana. Xo'p, bu yerga ham o'sha eshik derazalarini hali qo'yishmagan, zakaz berib qo'yishgan ekan. Yaqin orada bu yerga o'sha eshik derazalarini olib kelib o'rnatdilar ekan. Endi mana bu koridordan chiqib, bu tomonga qarab yuradigan bo'lsak, mana koridordan yurib borganingizda, mana endi mana o'ng qo'ldagi xonamizni ham ko'ramiz. Bu xonamiz ham shu mana tashqari ko'cha tomonga qarab solingan xonalarimizdan biri. Mana ko'rib turganingizdek, pastlariga mana stechkalar kuyib qo'yilgan. Bu ham albatta to'pli pog bo'ladi. Qumshuvoqlari mana qilingan ekan. Mana xonani kattaligini ham ko'rishingiz mumkin. Bu xona juda ham keng tashlangan ekan bu xonalar ham. Xo'p, xonani razmeriga keladigan bo'lsak, bu xona 5 ga 8 razmerdagi xonamiz ekan. Mana ko'rib turganingizdek, bu yer ham o'sha katta o'sha mehmonxonalarga mo'ljallangan ekan. Mana bu tomondan ko'rinishi mana. Mana shu xonamiz. Mana bu tomoni esa o'sha mana tashqari. Mana ko'chadan katta yo'l o'tgan ekan tashqaridan. Xo'p, mana shu derazasi mana. Mana shu xona. Endi narigi xonalarga ham chiqib ko'ramiz. Bu xonani razmerini aytib o'tdim. 5 ga 8 razmerdagi xonamiz. Endi mana bu tomonda chiqqanimizda mana shu to'g'ridagi xonani ko'raylik. Mana shu to'g'ridagi xonani ham ko'rib chiqishimiz mumkin. Mana bu yerga o'sha mana to'sinlar tashlab qo'yilgan. Bu yer o'sha pol qilish uchun tayyorlanyapti hozirgi kunda. Mana tepalari bu yer ham o'sha narigi xonani aytib o'tganimdek, bu ham o'sha xuddi o'sha xonadan 7 ga 5 razmerdagi xonamiz. Bu ham mana juda ham keng xonalar. Bu uyimizni xonalari juda katta katta keng tashlangan ekan. Bu yer o'sha katta oilalar uchun mo'ljallangan xonalarimizdan va uylarimizdan biri. Mana shu xonadan chiqib, mana bu tomonga kiramiz. Mana bu tomonga kirganingizda, hop, mana bu yerda mana hop, hammom, dush uchun mana tashlab ketilgan va hojatxonaga tashlab ketilgan joyni ham ko'rishimiz mumkin mana. Bu yer ham o'sha keng tashlab ketilgan o'sha hammom, dush va hojatxona bo'lish uchun tashlab ketilgan joy. Bu yerda razmeriga keladigan bo'lsak, bu yerda razmeri 3 ga 4 razmerda joy tashlab ketilgan ekan. Dush, hammom, hojatxonagacha. Hojatxona uchun mana juda ham ichkari keng, bemalol bu yerda o'sha dush, hammom xohlagan dizaynda bu yerga o'sha mebellaringizni, nihalaringizni olib kelib o'rnatib
qo'yishadi yaqin orada bu yer. Bitadi. Endi bu yerdan chiqib mana bu xonaga kiramiz. Mana bu xonamizni ham bir ko'rib o'tamiz mana bu xona. Ko'rib turganingizdek, bu yer o'sha dush xonmon bo'lganligi uchun mana bu yer ozgina o'sha koridorcha bo'lib qolgan. Mana bu yerda ham xonamiz bor mana. Mana bu yer ham mashhur razmerda bo'lgan. Mana. Mana bu yer mana shu to'g'rida shu hojatxona, dush uchun tashlab ketilgan joy va mana bu yerda shu ozgina koridor bilan bo'lib va ushbu xonaga joy tashlab ketilgan. Mana to'sinlari hamma yog'i qilingan. Mana shu bu yerda shu eshik derazalari zakaz berib qo'yilgan. Yaqin orada bu yerga eshik deraza pol patrolarni qilib va remontlarni qilib bu yerga yaqin orada shu bek ko'chib kelib yashasa bo'ladigan uy qilishar ekan. Oppa. Xo'p, mana uyni proyekti bilan ham mana sizlarni tanishtirib o'tdim. Mana shu proyektda bo'lgan ekan mana. Juda ham chiroyli o'sha hozirgi o'sha zamonaviy xo'p uylarimizdan bo'lgan ekan. Xo'p, aytib o'tganimdek, videoni boshida ham aytib o'tdim. Bu yerga shu 2-chi etajini ham qursangiz bo'laveradi. Shu 2-chi etajini qurib, bu yerga 2-chi etajda ham xonalar qilsa bo'laveradi mana. Mana shu holatda bo'lgan uyimizni ichki ko'rinishi, mana tashqaridan ham ko'rsatib o'tdim. Tashqaridagi holatni ham ko'rib o'tdinglar. Xo'p, sizlarga ushbu uyni proyekti yoqqan bo'lsa, mana shu proyektni ko'rib, sizlar ham mana shunday chiroyli va shinam uylardan qurdirib yashashingiz mumkin va sizlarga ushbu proyektni mana ko'rsatib o'tdik. Sizlarga bu proyekt yoqqan bo'lsa, biz bundan juda ham xursandmiz. Xo'p, bugungi video roligimiz mana ko'rib mana shu uyimiz to'g'risida bo'ldi. Sizlarga mana uyimizni proyektlari bilan tanishtirib o'tdik. Sizlarga ushbu video yoqqan bo'lsa, albatta like tugmasini bosib qo'yinglar va kanalga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, podpisatsiya tugmasini bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar va keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.